Bu oilada tikuv mashinasining ovozi ertayu kech eshitiladi. Ammo motor ovozi qanchalik baland bo'lmasin, Nozima uni eshita olmaydi. Taqdir uning peshonasiga nogironlikni tamg'a qilgan bo'lsa-da, bu unga inson havasini keltiradigan go'zal liboslar yaratishiga aslo xalaqit berayotgani yo'q. U har bir buyurtmachining istagini imo-ishoralar bilan his etadi. Hunarga bo'lgan mehr, qolaversa tug'ma iste'dod, mohir va chaqqon qo'llar bilan tikilgan o'zbek milliy liboslari, kelinlar uchun ansambllar, munchoq va marvaridlar bilan bezatilgan bejirim bosh kiyimlar. Nozima hunari bilan Urgutda dong taratmoqda. Imkoniyati cheklangan bo'lishiga qaramay, Nozima hayotda yutuqlarga erishdi. Lekin eng katta yutug'i uzoq yillar birga o'qigan internatdoshi Abdusalom bilan oila qurib, jajji qizaloqni dunyoga keltirganida deb biladi. Za kelin qilmoqchi bo'ldim. Sog'on bu o'zim xohlagan qiz bo dedi. Men gapiradigan olib beraman deb o'yladim. U xohlamadi. Hozir zamonga hamma telefon ishlatib, telefonga ana qilib gaplashib maqal yuriydi dedi. Menga gapiradiganini sen xohlab olib bersang, u meni xohlamay, yaxshi ko'rmay, boshqa bilan gaplashsa, higin odamlar bilsa, bu uyat bo'lmaydimi dedi. Bordik zavchilikka borgandan hech kim berasizlar, bermaysizlar deb ochmay. Bo'lib qolib keldik o'zimiz. Nozima eshitishda nuqsoni bo'lgan bolalar uchun mo'ljallangan Samarqanddagi 61-son maxsus maktab internatida tahsil olgan va bu yerda 10 yildan ortiq yashagan. Chevarlikka u bolaligidan qiziqar edi. Shu bois tikuvchilik sirlarini internatda astoydil o'rgandi va 10-sinfni tugatgandan so'ng professional chevar bo'lishga qat'iy qaror qildi. Bitiruvchilarimizdan Nozanim bilan Abdusalom ham mana shu maktab internatimizda tugatib, keyingi nimada oila qurishganlar. Hozir ular ham baxtli bir oila bo'lib, farzandli bo'lishgan, o'z yo'llarini topishgan, kasblari bor, qo'llarida bemalol jamiyatdagi boshqa sog'lom insonlar qatori faoliyatini olib bormoqdalar. Nozima Ahmadovlar xonadoniga kelin bo'lganligiga 2 yil bo'ldi. Uning qaynonasi kelini haqida gapirar ekan, yosh oilaning kelajagi porloq bo'lishiga ishonadi. Chunki kelinining hunari bor, o'g'li esa tadbirkor. Ularning har biri jamiyatning to'laqonli a'zolari sifatida mamlakatimiz iqtisodiyotining rivojlanishiga o'z hissalarini qo'shishmoqda. O'zim shu qizimni erkalatgandan ziyod erkalataman buni. Nima ikki qizim eshitadi, biladi, unga ham o'qilaman, unga endi bilad ko'ngli qaramasangiz bo'lmaydi baribir. Hamma tomonlama yaxshi, hech qanaqa nima yo'q. Qo'ldan ish keladi, sog'liq qatori mana eshitadigan gapiradiganlar qatori. Umuman bitta ro'zg'or taylab qo'ysam xavotir bo'lmaymanda. Hamma ish oshmi, nonmi, ishrug'mi, mana kiyim tikishimi boshqami, shuda baribir odamzod. Keling, sizlarni choy ichaylik.